Hammamiz ham turli orzu maqsadlarga erishib baxtli yashash uchun hayot kechiramiz. Biz bu vaqt ichida sog'lom bo'lishimiz zarur. O'zimizni jonimizga o'zimizdan boshqa hech kim kuymaydi. Organizm nima uchun kasal bo'ladi? Turli vitamin, minerallar, uglevodlar vaqtida ovqatlanmaslik, stress oqibatida kasalliklar kelib chiqadi. Odatda har bir inson kunlik ovqatlanish davomida organizmga kerakli miqdorda bo'lgan vitamin, mineral, uglevod, oqsillarni o'z ichiga olgan mahsulotlarni birdaniga jamlab, har doim ham ozuqamizga yetarlicha iste'mol qilishni imkoni yo'q. Homiladorlar, yoshlar, kattalar, qariyalarda mineral, vitaminlar, uglevodlar yetishmasligi oqibatida turli xil xavfli kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Homiladorlarda bola tushish xavfi, qariyalarda kamqonlik, qon quyilishi, yoshlarda bosh aylanib ko'z qarayishi, kamqonlik, ko'z xiralashishi, holsizlanish, soch to'kilishi, tirnoq sinishi, tirnoqlarda gribollar paydo bo'lishi va yemirilishi xavfi kuchayib, tirnoqlar ichiga o'sib ketishi yoki tirnoqlar yiringlab, tag-togi bilan oson ko'chib ketishi yoki gribollar yemirilishini xavfi kuchayishi, teri kasalliklarini, shu jumladan yuz terisi qurshayib, o'z namligini yo'qotib, qarish jarayonini tezlashishi, tomonlar yorilib, oralari ochilib, chaqa bo'lib, yurolmay qolish, qo'l terilari qurshab, terisi po'st tashlab, po'stini ko'chirsangiz o'rniga go'sht bo'lib, tulab, qaytalanish xavfi kuchayib borishi kuzatiladi. Bunday ayanchli hollarni tuzatish uchun, salomatlikni qayta tiklash uchun eng avvalo natural tabiiylikni o'z ichiga olgan va ishonchli bo'lgan bizni atomiy 100% vitaminlarimizni taklif qilaman. Koreya mahsuloti 240 dona 3 oylik iste'mol. Kuniga 2 mahal ertalab kechga ovqatdan so'ng iste'mol qilinadi. Bu tabletka oshqozonda oson erib, yax hazm bo'lishi jarayoni yaxshilanadi, tez bo'ladi. Suniy ranglardan iborat emas. 100% oziq-ovqatlardan, vitaminlardan, butun rangli sabzavotlar va mevalar quritmasdan tayyorlangan. Shu sababli oshqozonda tez eriydi va oson hazm bo'ladi. Ta'sir darajasi ham juda tez bilinadi. Atomini 100% multivitaminlari doimo organizm uchun suv va havodek zarur. Bu foydali ozuqani yetarli darajada yetkazib bera oladi va immunitetni kuchaytirib, odamga energiya beradi va homiladorlik davrlarida farzandlar rivojlanishini, kerakli bo'lgan vitaminlarni o'ziga bera olsalar, bola sog'lom, kuchli bo'lib tug'iladilar, nimjon bo'lib tug'ilmaydilar. Ona va bola uchun multivitaminlarni sovg'a qiling. Atomi natural tabiiylikni multivitamini tarkibida kislotalardan birinchi karitin, nikotin kislotasi, pantotantik kislota, biotin, folin kislotasi mavjud. Ikkinchi, vitaminlardan A, C, E, D, K, B1, B2, B6, B12, D, K, B7 vitaminlar mavjud. Uchinchi, minerallardan kalsiy, magniy, marginetik, selen, sink, mis, rux, temir, yod moddasi, kaliy va biz bilmagan boshqa mineral vitaminlar mavjud. Bular bizni organizmimizda immunitetni kuchaytiradi, energiya bag'ishlaydi, kamqonlikni oldini oladi, terimizni namlantirib, qarishni to'xtatadi, qonni suyultiradi, yuzdagi dog' tushishini oldini olib, sog'lomlashtiradi. Tirnoqlar sinishini, griboklardan saqlab, qayta tiklab sog'lomlashtiradi. Sochlarimizni gullashini nimjonlashdan asrab, jonlantiradi, qayta tiklashiga yordam beradi. Organizmda butun hayot faoliyati kerakli bo'lgan barcha ozuqalarni yetkazib bera oladi. Multivitamin sog'lom odam uchun ham, kasal odam uchun ham
homilador ona uchun ham birdek zarur bo'lgan meva va sabzavotlar jamlanmasidir. Multivitamin bilan kalsiyni birga qo'shib iste'mol qilsangiz, 100% deyarli istagan natijangizni ola olasiz. Griboklardan 100% qutulasiz va bo'y o'sishini tezroq natija erishasiz. Bular bir-birini o'rnini to'ldirib turuvchi vitaminlar hisoblanadi. Bu multivitamin ichida 240 dona ko'rsangiz, har bir donasida kerakli bo'lgan barcha multivitaminlar mavjud. Tabiiy o'z tabiiylikni o'z ichiga olgan haqiqiy multivitaminlar. Ko'rganingizda, mevalar rangli mevalarni quritmasidan tayyorlangan. Judayam zo'r multivitamin. Ta'siri judayam kuchli. Shunaqa zo'r multivitaminki aslo ichmaslikka iloji yo'q. Tavsiya qilaman. Zakaz qiling va iste'mol qilishingizni talab qilaman. Bu nima uchun? Odam o'zingizni organizmingizga e'tibor bermasangiz, siz tezda holsizlanib kasal bo'lib qolasiz. Vitaminlar yetishmaslik natijasida har xil og'il kasalliklar kelib chiqishi mumkin. O'zingizni asrang, o'zingizni ehtiyot qiling. Hammamiz ham turli orzu maqsadlarga erishib baxtli yashash uchun hayot kechiramiz. Biz bu vaqt ichida sog'lom bo'lishimiz zarur. O'zimizni jonimizga o'zimizdan boshqa hech kim kuymaydi. Organizm nima uchun kasal bo'ladi? Turli vitamin, minerallar, uglevodlar vaqtida ovqatlanmaslik, stress oqibatida kasalliklar kelib chiqadi. Odatda har bir inson kunlik ovqatlanish davomida organizmga kerakli miqdorda bo'lgan vitamin, mineral, uglevod, oqsillarni o'z ichiga olgan mahsulotlarni birdaniga jamlab, har doim ham ozuqamizga yetarlicha iste'mol qilishni imkoni yo'q. Homiladorlar, yoshlar, kattalar, qariyalarda mineral, vitaminlar, uglevodlar yetishmasligi oqibatida turli xil xavfli kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Homiladorlarda bola tushish xavfi, qariyalarda kamqonlik, qon quyilishi, yoshlarda bosh aylanib ko'z qarayishi, kamqonlik, ko'z xiralashishi, holsizlanish, soch to'kilishi, tirnoq sinishi, tirnoqlarda gribolar paydo bo'lishi va yemirilishi xavfi kuchayib, tirnoqlar ichiga o'sib ketishi yoki tirnoqlar yiringlab, tag-togi bilan onson ko'chib ketishi yoki gribolar yemirilishini xavfi kuchayishi, teri kasalliklarini shu jumladan yuz terisi qurshayib, o'z namligini yo'qotib, qarish jarayonini tezlashishi, tomonlar yorilib, oralari ochilib, chaqa bo'lib, yurolmay qolish, qo'l terilari qurshab, terisi po'st tashlab, po'stini ko'chirsangiz o'rniga go'sht bo'lib, tulab, qaytalanish xavfi kuchayib borishi kuzatiladi. Bunday ayanchli hollarni tuzatish uchun, salomatlikni qayta tiklash uchun eng avvalo natural tabiiylikni o'z ichiga olgan va ishonchli bo'lgan bizni atomiy 100% vitaminlarimizni taklif qilaman. Koreya mahsuloti 240 dona 3 oylik iste'mol. Kuniga 2 mahal ertalab kechga ovqatdan so'ng iste'mol qilinadi. Bu tabletka oshqozonda onson erib, hazm bo'lishi jarayoni yaxshilanib, tez bo'ladi. Suniy ranglardan iborat emas. 100% oziq-ovqatlardan, vitaminlardan, butun rangli sabzavotlar va mevalar quritmasdan tayyorlangan. Shu sababli oshqozonda tez eriydi va oson hazm bo'ladi. Ta'sir darajasi ham juda tez bilinadi. Atomini 100% multivitaminlari doimo organizm uchun suv va havodek zarur. Bu foydali ozuqani yetarli darajada yetkazib bera oladi va immunitetni kuchaytirib, odamga energiya beradi va homiladorlik davrlarida farzandlar rivojlanishini kerakli bo'lgan vitaminlarni o'ziga bera olsalar, bola sog'lom, kuchli bo'lib tug'iladilar, nimjon bo'lib tug'ilmaydilar.
Ona va bola uchun multivitamin.